Singlim bilan bir yoshlikni eslab kelamizda. Bugun Qo'qonga yo'l olishga qaror qildik. Necha kundan beri boraman deyman, lekin juda ham ishlarim ko'payib ketadi. O'shaning uchun bugun sira saharlikdan keyin singlimning mashinasida yo'lga chiqib ketishga qaror qildik. Yo'lga chiqishdan oldin keginimgacha ham gullarim so'lib qolmasin deb suvlarni to'ldirib, quyosh tushmaydigan joyga, ya'ni orqaga qo'yib qo'ydim. Chunki gullarni juda ham yaxshi ko'raman. O'zi bugun oldim. Sumchkamni oldim. Eng muhimi ko'ynagimni oldim. G'ijim bo'lmasin deb shunaqa zelni ko'tarib olganman. O'zimga kerakli narsalar: texpasport, prava, atir, koshalok va powerbank. Singlim so'rayapti, texpasport nimaga kerak ekan deb. Undan tashqari tog'am tug'ilgan kunlariga mana shunaqa nabor oldim, bora olmadim. Kosmetichkamni sal yorug' tushgandan keyin bo'yab olaman. Baribir qo'qonlik pechenkalarim ko'rib qo'rqib ketmasin deb yana yoniga mayda chudalarni qo'shib oldim va eng muhimi zakotlarimni ham oldim. Birinchi bo'lib zakotda qarindosh urug'dan boshlashkin deyishgan. Singlim o'zicha videomni qo'yavermasin, bir rosa meni videoni ortidan so'kib negativ gapiruvdi. Baribir azuchka bo'ladi desam kulyapti. Undan tashqari kameralarimni oldim. Nobodagi esdalik rasmga tushib kelamiz deb, ko'ynagim g'ijim bo'lmasin deb shunaqa orqaga yoyib qo'ydim. Zakotda birinchi bo'lib qarindosh urug'laringdan keyin qo'ni-qo'shni, keyin begonaga bergan deb bekorga yetishmagan. Mashinamni esa kamerani tagiga qo'yib qo'ydim. Yana keginimgacha ham laboylarim sindirib ketmaylar deb. Yo'lga ham chiqib oldik. Birinchi postdan o'tyapmiz. Bektemir postdan ishqilib bu o'yinchoq zaryadkali mashinasida eson-omon borib kelaylik. Saharlikka ham ozgina vaqt qolgan ekan. Yo'lda shartta xonimni yedimday, og'zimni yopib oldim. Oxirgi payt ishtaham ham bambarbiya kun-kuni bo'lib yotibdi. Yoshligimda mashinadan tutun chiqqanini ko'rib, oyimga "Oyi, bu nima desam, karshi zavod" deb meni aldirdilar. Haligacha bu sir bo'lib qolgan menga. Nimaligini bilsanglar yozib yuboringlar. Yo'lda zerikib ozgina mikrofonni qo'limga olib ashulalatib ketdim. Bitta gap aytaymi? Shunda ko'zim ketib qopti deb ochib qarasam 559 kilometr edi zaryadkasi. 319 qopti. Xursand bo'lib keldikmi desam, "Yo, ashulalayotganingiz zaryadka kamaydi" dedi. Ishonasizlar, undan ko'ra metanni o'chirib turganim yaxshiroq edi. Bitta ko'zimni ochib yumsam, qanaqadir qorli joydan o'tib, bitta ko'zimni ochib yumsam, o'sha Qo'qonga yetib kelamiz. Tapchanda gaplashib qarindosh urug'lar bilan maza qilib o'tirdik.